Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun biza Buxoro viloyat Peshku tuman Navoiy quruq bozoriga. Bugun sizlar 1-mart. Boshladi. Qancha ekan bu aka? Ena bola. Ikkita tug'ganmi? Ikkita tug'ganmi bu? 10 million ekan ana shu. Qo'ling baraka topar. Ikkita tug'gan. Nechinchi qo'rin tug'ishi? Ana. Ana bu to'rtinchi, uchta tug'gan ana. Şimdi любой. Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Chiyani qilish. Yana ikkita tug'gan. Nechi pul ekan bu aka? 10 million. Ikkalasi ham qo'chqormi? Nechinchi qo'rin? Uchinchi bor. Uchinchi. Bo'lishi qancha? Yana kelishtirib beraman dedingiz. Nomer telefon bo'lsa ayting aka. 77lik Bu nechi pul? 050 0 07 74. 07 79. Buni qancha deyapsiz? Ana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. 10 million deyaptilar, yana kelishadilar. Ha, Qo'chqor. Qo'chqor qancha ekan aka? 4,5. 4,5. Kami bor yana. Zo'r qo'chqorcha bo'yi bir 70 plyus bor. Nomer telefon bormi aka? Ayting. 91lik 977 86 38. Ana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Yana kelishib beradilar. Ana ina bola yana bitta tug'gan. 44 ga beraman. 44 deyaptilar. Mana yana nima degan? Bolasi modda. 3-qoringa tug'gan. Shuda endi savobligi uchun aytyapman-da. Savob. 4 million savdo bo'libdi. Zo'r. Badani Bir oylik bo'lgan bolasi. Yaxshi pulga sotasiz-ku. Nechiga? Yana ina bola bitta tug'gan. Nechi pul ekan bu? Ona bola 6 million deyaptilar. Qo'chqormi bolasi? Nechi pul bo'lsa berasiz aka? Nechi pul bo'lsa berasiz? Aytaverasiz. Yana kelishtirib beradilar. Chiroyli ekan. Nomer telefon bormi aka? Ayting. 95lik 822 88 44 ekan. Bozoringiz bersin. Mana takka. Assalomu alaykum. Takka qancha ekan aka? 2,5. 2,5 deyapti. Bir yosharmi? Ha. Sal o'tgan. Nechi pul bo'lsa berasiz? Takka zo'r ekan. 2 bo'lsa beradilar. Nomer telefon bormi? Ana bular ona bacha ekan. 700, 2 million 500. 2 million 500, 2 million 700 deyaptilar. Bittadan tug'gan. Ha, bittasi bittasi modda. Nomer telefon bormi aka? Bor. Ayting. 99lik. 99lik 114 114 66 80. 66 80. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'chqorni. Qo'chqor nechi pulga oldingiz aka? Nechi pulga oldingiz buni? Nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi u? Uni bilayman, bunisini oldim aka. Nechi pulga oldingiz? 4 million 850. 4 million 800 zo'r ekan. 85 plyus bor bu. Olibdilar. Bunisi Bunisi qancha? Surxoni Qo'chqoridan aka. Surxondaryoni 5,5 bo'lsa beramiz. 5,5 bo'lsa beradilar. Ana shu bilan shaqshaq. Nomer telefon bo'lsa ayting, aka. 90lik. 90lik. 298 89. 298 88. 298 89 24. Bundan keyin yana bir bor 15 ta. Zo'r, yana 15 ta bor ekan. Akaga telefon qilasizlar, если что. Bu 180 80 plus bor. Hisori. Hisor ekan. Zo'r badanlari. Bozoringiz bez. Mayli aka. Mayli, sog'. Mana qo'chqor. Bu 90 plus bor. Nechi million qo'chqorni, aka? 7 deyapmiz. 7 deyaptilar. Necha yoshar? 3 yoshar. 3 yoshar ekan. Nomer telefon bormi, aka? Ha, egasi. 7 deyaptilar. Где-то bir 85, 86 plus bor. Zo'r ekan, uzun qo'chqor ekan o'zi ham. Mana qo'chqorcha. Qo'chqor nechi pul ekan? 5 million aka. 5 million deyaptilar. Bo'ylari 70 plus bu. Necha yoshar bu? 1 yoshdan o'tgan. 4 yoshardan o't. Ha, 1 yoshardan o'tgan ekan. 5 million. O'qi necha pul o'qi? O'qi. 100 kam. Taksi biliz. Bu qancha bu? Bular 5 deyapman, kelishib beramiz. Men 5 deyaptilar. Nomer telefon bormi, aka? Nomer telefon bo'lsa ayting. Nomer telefon? Ha, Bor. ayting. So'zimni gapirsam tushunasizmi? Ha. 94 kating. 94lik. Ha. Cho'rsada abda. 417. 417. Shomza 56. 16 56. 54. Ha, bozoringiz bersa aka. Mana qo'chqorimiz zo'r ekan, shoxli ekan bu. Bo'ylari 90 plus bor. Nechi pul ekan bu, aka? Qo'chqor. Ha? Qo'chqor nechi pul ekan, aka? Qaysi biri? Ana shu. Shoxli. 9 deyapmiz. 9 million deyaptilar, 9 million. Zo'r ekan o'zi. Badanlari zo'r. Necha yoshar? 3 yoshar. 3 yoshar ekan. Nomer telefon bormi? Nomer telefon bo'lsa ayting. 99lik. 105 26 36. Kelishadilar, telefon qilasizlar. Ha, bozoringiz bersa, aka. Mehriddin 98. Ha, YouTube. Instagram yo'q. Только YouTube. Qo'chqor qancha ekan, aka? Qo'chqor. 4 million deb. 4 million deyaptilar, sho'xli ekan. 1 yosharmi? 1 yoshar bo'ldi? Ha. 1 yoshar. Kadon savdo qilib Badru. Unisi qancha? Badru. Bunisini 5 yo'q. Unisini 5 deyaptilar. Duraga ekanda. Bu ham 1 yoshar bo'lganda. Barra ekanda o'g'li. Zo'r, badanlari zo'r. Nomer telefon bormi, aka? 95lik. 95lik. 277. 277. 97 92. 97 92, ha. Bozoringiz bersa, aka. Yeticha qancha ekan, aka? 15 deyapman, aka. 15 deyaptilar. Assalomu alaykum. Bo'g'oz bu, bo'g'oz. Bo'g'oz ekan. 1 yoshar, bo'g'oz ekan. 1 million 500 deyaptilar. Arzon bo'ladi. Yana arzon bo'ladi. Kelishadilar. Nomer telefoningizni ayting, aka. Yo'qmi? Ha. Mayli, bozoringiz bersa, aka. Mana yana ina bo'lar. Nechi pul ekan, aka? 6,5 deyaptilar. Bolasi qo'chqor ha? Bolasi ham chiroyli ekan. Qo'chqorcha. Zo'r ekan lekin bolasi ham. Nechinchi qoringa? 3-chisi ana shu. 3 qoringa turgan ekan. Nomer telefon bormi? Bor. Ayting, aka. 91lik. 91lik. 840. 840. 75 05. 75 05. Mayli, bozoringiz bo'lsin. Ana bo'lar. Bitta tug'gan ekan. Birinchi qorin ha? Birinchi qorin bachasi nar aka. Bachasi nar ekan. Unisini ham Bu ham birinchi qo'rinda, ha? Birinchi qo'rin bachasi. Bu bachasini ekan. Nechi puldan bular, aka? Bunisini, aka, 6,5 bo'lsa beraman, aka. Oho, 6,5 bo'lsa beradilar. Bunisini 5 million bo'lsa beraman, aka. Bunisini 5 million bo'lsa beradilar. Zo'r ekan lekin, qo'chqorcha. Barachasi ham zo'r ekan, qo'chqorcha. Chiroyli. Nomer telefoningizni ayting, aka. 97lik. 97lik. 081. 81. 1101. Bozoringiz bo'lsin, aka. Rahmat. Ana barrachalar. Motam bilan narmi bular? Nar ekan ikkalasi ham. Shu yilgi barrachalar. Nechi puldan bular, aka? 3,5 dan yo'qdilar, yana kelishildilar. Nomer telefon bormi, aka? Ayting. 99lik. 99lik. 40 40 90da. 40 91. 613 40 90. 613 40 90. 613 40 90 ekan. Mayli, bozoringiz bersin, aka. Yosh barrachalarni. Nechi pul deyapsiz, nechi puldan deyapsiz, aka, buni? Endi bu peshona. Mandan yo'q. Nechi puldan deyapsiz buni? 1,5. 1,5 million deyaptilar. Moddami, narmi? Nari moda. Nari modda. Bir nima tushib ham beramiz. Mana. Nomer telefon bormi? Ha? Nomer telefon. Bor. Ayting. 99. 99lik. 212. 212. 1,5 35 55. 35 55. Mayli, bozoringiz bersin. Qachon? Qachon nechi pulga oldingiz, aka? Nechi puldan qaytdi? 11 milliondan qaytibdi. Zo'r ekan. 120, 130, 130, 130 bor bo'ylari. Nomer telefoningizni ayting, aka. Ha. Yana ikkita turgan, yana ena bo'ladi. Qo'y. Nechi pul ekan bu, aka? 9 million deyaptilar. Ikkalasi ham moddami? Ikkalasi ham modda ekan. Nechinchi qo'rin? Ikkinchi qo'rin ekan. Nechi pul bu? 9 million deyaptilar. Zo'r. Ikkinchi qo'rin. Nomer telefon bormi, aka? 94. 25. 125. 05 55. 55. 53 53. 05 53 ekan. Mayli, bozoringiz bersin. Qancha deyapsiz? Qo'chqorlar. Qo'chqor qancha deyapsiz, aka? 5 million. 5 million deyaptilar. Badanlari zo'r ekan. 70 plus bo'yi bor. 4,5 bo'lsa beraman. 4,5 bo'lsa beradilar. Nomer telefon bormi, aka? 99lik. 99lik. 282 90. 282 90 61. Mayli, bozoringiz bersin. Qo'shqo'shani olay. Ana qo'chqorcha zo'r ekan ana bu. 4,5 million. Buni 4,5 deyaptilar. Yana kelishadilar. Nomer telefon bormi, aka? Bor. Ayting. 91lik. 91lik. 920. 920. 51 61. 51 61. Mayli, bozoringiz bersin. Aloqaga chiqasiz. Aloqaga chiqasiz. Mana bor ekan yana, sho'xli ekan bu. Yaxshilab oling. Bunisini oling. Bunisi qancha, aka? Qo'chqorcha qancha ekan? 44 deyaptilar buni. Bir yosharmi? Bir yoshdan o'tgan ekan. 4 million 400 deyaptilar. Nomer telefon bormi, aka? Ayting. 94lik. 94lik. 543. 543. 0444. 0444 ekan nomer. Aloqaga chiqsangiz. Mayli, bozoringiz bersa, aka. Oq qo'chqorcha. Assalomu alaykum. 4 million deyaptilar buni. Bo'ylari bir 65 plus bor. Cho'qli ekan, qozoq ekan. Bir yosharmi? 3,5 savdo. 4 deyaptilar. 3,5 savdo bo'lgan ekan. Instagramgami? Ha. Yo'q, Instagram. YouTube'gami? Nomer telefon bormi, aka? Nomer telefon. Nomer telefon bormi? Ayting. 99lik. 99lik. 757. 757. 26 45. 26 45. Mayli, bozoringiz bersa, aka. Mana Yetishishadi. 8 ta. O'zimi, aka? Assalomu alaykum. Qisirmin. Nechi pul deyapsiz? Qancha? Yo'q. Zo'r ekan badani. Nechi pul deyapsiz bu? 2 million 500 ming deyaptilar. Yana kelishadilar. Nomer telefon bormi, aka? Ne. Yo'qmi? Ha. Bu olmadi, bu odam. Yana ina bo'ladi. Nechi pul deyapsiz buni, aka? Ha? Tog'a, nechi pul deyapsiz buni? Ko'ring, nechi pul? Ha? Bitta tug'gan ekan. Nechi pul deyapsiz? Mening diyorum. Nar barasi. Birinchi qo'rim mana. Mana tushundik. Nar ekan bachasi. Nar barasi. Birinchi qo'rimmi yo'qmi? Ko'ring. Birinchi qo'rin ekan, birinchi qo'ringa tug'gan ekan. Bolasi nar, zo'r ekan. Nechi pul deyapsiz, aka? 7 million deyaptilar. Yana kelishadilar. Nomer telefon bormi? Ha, yo'q ekan. Ha, xush qo'rqoq. Xush qo'rqoq zo'r ekan. Oq ekan, chiroyligidan. Qo'chqorcha qancha ekan, aka? Nechi pul ekan bu? Nechi pul deyapsiz? 5 million deyaptilar. Barrami hali? Barra. Ha. Yo'q, bo'ylari shu 60 plus bor. Barra ekan, zo'r ekan. Nomer telefon bormi, aka? Nomer telefon. Nomer telefon bo'lsa ayting. Telefon qilasiz sizga. Nomer telefon bo'lsa, aka, ayting. Beraman. Nomer telefoningiz bormi? Nomer telefoningiz. Nomer telefon. Shuni. Nomer telefoningiz bormi, telefoningiz? Nomer telefonlari yo'q ekan, akani. Ha, nomer. Bormi nomeringiz? Ayting. Ko'z rasmni oldingmi? Ha, 90lik. 90lik. 514. 514 50 50 52. 52. Mayli, bozoringiz bersin. Ha, xushko'r, xushko'r ekan bu ham. Xushko'r qancha deyapsiz, aka? Nechi pul deyapsiz buni? 38. 3 million 8 bergan ekan. Zo'r ekan. Bir yoshar bo'lganmi? Men tushunaman lekin. Ha, o'tgan yil yanvar. Bir yoshardan o'tgan ekan. Bu yil nima? Bir yoshar bo'lgan. Nomer telefon bormi? Zo'r ekan qo'shqo'rcha. Nomer telefon. Nomer telefon bo'lsa ayting. Instagram nima kiramanda? Yo, YouTube'dan telefon qiladi sizga ko'rib. Kerak yo'q, men bunaqa narsa yozma. Beradini tez YouTube. Men unaqa narsa kerak yo'q. Bizga ishxonaga to'g'ri kelmaydi. Yo'q ekan nomer telefonlari. Mana bu qo'shqo'rcha ekan. Shu 5 plus bu. Nechi pul deyapsiz? Buni 4 million deyapmiz, aka. 4 million deyaptilar. Yana kelishadilar. Bir yosharmi? Bir yoshar bo'ldi, ha. Nomer telefon bormi? Nomer telefon bor. Ayting. 99lik. 99lik. 3'da 5 3'da 5 25 20. 25 20. Mayli, bozoringiz bersin. Mana qo'chqor yana shopli zo'r ekan. Bular shu 70 plus bu. Vatanlari ham zo'r ekan. Necha yoshar bu, aka? Barra ekan hali. Chiroyli ekan. Nechi pul deyapsiz buni? 7,5. 7,5 deyaptilar. Chiroyli ekan lekin. Hali barra, bir yoshar bo'lmagan. Urishadigan qo'chqorda. Nomer telefon bormi, aka? Nomer telefoningizni ayting. Yo'qmi nomer? Ha. Bozor.